Assalomu alaykum, hurmatli ko'rurmanlar. Hozir biz Frankfurtdagi naq maydon namoyishini ziyoratimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli Kelijan. Qanaqa ahvolingiz? Aleyküm esselam. Demircan. Allah efendim qanday ahvoling'iz? Yaxshi, yaxshi. Qandaroq u yerdagi qachon boshladilar bu Frankfurtdagi namoyishni? Uning tafsiloti haqida birazroq bu ko'rurmanlarga tushuntirib bergan bo'lsangiz. Bu naq maydonmi bu? Naq maydon ulanda hozir. Ma'qul. Bo'ladi. Biz bu namoyishni hamda nima deymiz, hamda Türkiye'deki qarindoshlarimizniki, shu 8-10 qarindoshlarimizning Istanbuldagi Xitoy konsulini oldida üzüldürmey 8 saatlab, 7 saatlab namoyish qilgandan keyin bu Xitoy konsulidan javob chiqqanligidan biz memnun bo'lib ulardan. Şunun bilan bizmi bu yerga hamda Germaniyadagi yoshlar to'pidan tashviq qilish orqali bu namoyishni tezda o'rinlashtirdik hamda bir qancha 7-8 fidoyilar bir bo'lib. Biz shu ikkiga bo'lindik. Yerimiz Germaniyaning Frankfurt shahridagi Xitoy konsulining oldida. Yerimiz shu Düsseldorfdagi Xitoy konsulining oldida ikki tarafda boshildik tanlab. Hozir shu Germaniyada izchil tur namoyish qilayotgan shu ikki bo'lakmi hozir? Ikki rayonmi hozir mushtabida? Shunda biz shu Xitoy konsulining oldida izchil namoyish qilayotgan shu ikki shahardagi. Uning oldida bir 3 kun burun Myunxendagi Dünya Uyghur Teşkilatı Myunxen Xitoy konsuli oldida namoyish boshlagan zaten. Hozir hisoblab kelsak 3 shaharda namoyish boshlab bo'yatdi. Nayt yaxshi oldu. Bizim ijtimoiy tarmoqlardan, Facebooklardan sizlarning ahvolinglarni ko'rib turgan bo'ldik. Hamda bugungi men naq maydonni birisiga sinash, yana birisiga har biringni bir naq maydon orqali ziyorat qilib, amaliy ahvolni sizlarning og'zingizdan anglaylik, ko'rmanlarga sizlarning og'zingizdan yesin degan maqsadda qildik buni qarindishim. Hamda hozir sizlar bu shikapning jarayonida mayli Xitoy konsulxonasining oldi bo'lsin, mayli maydondagi bo'lsin, bu yerdagi qanday bir yerlikning yoki bo'lmasa shu yerdagi turish hukumatining qanday bir yordamiga va qo'llashiga erishaldinglar. Allah razı olsun sizden Nebican'la işkilip biz buraya çıkkanda böyle cık halklarınki yardımına eriştik. Hem şu Uygur qarindoshlarımızdan mı yakından avaz kışıp bizge maslış verdi, bizge destek oldu. Şundak yaxşı namoyishimiz davomlashyapti. Şu halklarımı hatta tashviqotlardan kelib gazet jurnallarga chiqib bo'ldik shu shikapning ichida nihoyatda yaxshi bo'lib. Ish qilib bizni endi namoyish qilish jarayonida bu yerda hech kim bizni yolg'iz qoldirmadi. Mayli o'z qarindoshlarimiz bo'lsin, mayli German qarindoshlarimiz bo'lsin, bizning yonimizda mana 2 haftadan beri 3 German qarindoshimiz bor. Shu tang biz bilan tang berib, tang kelib shunday namoyish qilyapti. To'xtamay mediada so'zlab, anglitib, gazet jurnalistlarga avatib, Uyg'urga irqiy qirg'inchilikni biz bilan tang moslashib, hatto bizdan bir qadam oldida minib shunday tashviq qilib beryapti. Biz shunday yaxshi xush bo'ldik bulardan. Shunday ahvol endi. O Germanlıklarni burundan tunundinglar yoki mushu sizlar namoyish qilganing yog'i sizlarni yenilarga kelganlarmi? Biz bularni burundan tunimaydik. Çünkü Frankfurt shahrida bir inimiz var, Miradil deb. Şu inimiz mishada mushlabi namoyish qilgan Hong Kong uchun. Ashta chiqibdi bular. Şunlar bizden bu ahvollarimizni deb qilgandan keyin, voy bu mundaq ishganda deb shuning bilan bu bizga moslashib, biz tarafda turdiganligini, biz bilan tang bu Xitoyning bizga qilayotgan, ya'ni Uyg'urlarga, qozoqlarga, qirg'izlarga qilayotgan bu zulmini biz tang anglitib beraylik. Biz sizlarni yilinglarda deb biz bilan tang mushu boshlagan kundan tortib ta hozirgacha bizlar biz bilan. Anda bo'lsa, hozir sizlar texi mushu Frankfurtda hammanglar yashamaysizlar mushu namoyish qatnashgan qarindoshlarimiz. Jiraqiyadan keldinglar-da, boshqa rayondan.
Şundak biz men hem mishadiki kelib ketayotgan qarindoshlar shu asosiyatdan Germaniyaning Baden-Württemberg shahridan keldi. Hem Arlığınla onun kaçırık etrafıda arasında başkılıkta yevle arlığınla kaçırık kildi. 300 kilometre keldi. Kelib ketishimiz 300 kilometre. Wow. Unda olsa sizler her gün kilip gitip namaş kıldınız mı ya ki şeyde turup kılıvatam sizler? Men bir turkum bolalarni shu opirib akab qilyaptim. Biraz jihib qolsa aşağıdaki bir qarindoshlarimiz bor. Ularning mashinasida shu gayda 2 mashin, 3 mashin, ashundaq 4 mashin kelganlarimiz bor. Bir qancha mana jiroqdan, ya'ni ki nima deymiz? Qatnash qolaysiz. Yangi kelgan qarindoshlarimiz destek bo'lib, mishada bizga fidoyi bo'lib turayotgan bir 10 da qarindoshimiz mishada yetib qopib ketib mushtaq qilyapti. Mishada bir Abdullah'da bir qarindoshimizning uyida yetib qopib atdiganda shu namoyish qilib mushtaq qilyapti. Hazır cemiye kançılık kırındaşlar avaz koşkan bol demle etrafınızda. Sananla kançılık demekçi hem de. Unda hisoblasak şu normalde 15'ke yetti. Her kindi degidek qarindoshlarning bizga destek bo'lib chiqishi. Hafta oxirlarida 70, 80, 50 etrafida shunday yordam turyapti bizga. Yenimizde turyapti. Şu etrafda şunçilik Uygurlar yaşaydı kendi hemse etrafınızda meslenge. Onundu mu cek? Hem de onundu mu cek ma Germaniyanın bazen rando da koyamdık Türkçe. Termin. Onu bağlayamayı cekleri kiletti. Kilenme şu özralık etip gitmek olacak. Meyli kandal olsun Allah razı olsun emmandın Silamayını bir günlük 300 kilometrelik arlıkını bisip şu namayiş için vaktinin ne, kısadının ne, bütün küçüğünü pida kılıp tuttular. Allah sizlerden razı olsun. Bu royonuldan güneş erziydi var bir ruhya. Onun da başka siz hazır ki etrafınızdaki muhitini bir alalım siz hazır ki bugünkü en ahırlık günüyle deyip anladım. Bugünkü kanda şekilde ahırlaştırmakta planınla kanda sıkıcı bir devet gide geri olsun devetsiniz oldu anlık uçlağa. Endi normalde biz Frankfurt'ta 5 saatten to'g'andikin biz 2 haftalık olgan. Yani davamlaştıraylı deb qilgandik. Endi men bir planimiz yani boshqacha o'zgarib turyapti-ku. Shu o'zgarib turg'achqa ma biz bilan tang turayotgan qarindoshlarimiz bilan paranglashsak bular bir hafta bir dam olib başka bir plan tuzab başka bir usulda chiqaylik deb shuning bilan namoyishni uzatmadik. Endi oldimizgi hafta biz yani başkadan bir maslahat tuzab başkacha bir usulda chiqishga tayyorlik qilyapmiz endi. Maşallah Allah razı olsun. Allah razı olsun. Qanday olmasin bu şekilde izchil turda bir harakat qilishimiz buni har xil şekilde olsa şeklini o'zgartib bo'lsin izchillashtirish bu bek muhim. Bular Yevropadek bunda qiliqi vaqt anandan keyin kasalliklar avib ketib qolgan bu vaziyatda ya'ni sizlarning fidokorlik bilan maydonga chiqishinglar hammamizning o'rganishga tegishli bir fazilat deb o'ylayman. Shuning uchun yana atrofimizda boshqa qarindoshlarimiz bormi? Bir ziyorat qiladigandek qarindoshlar bo'lsa, ularga bersangiz texmo bir atrofli shaklda ziyorat qilib olsam tex yaxshi bu fursatda. Buldu. Ondan olsa men mishada bir akimiz var. Hem de akimizga beray. Tamam. İsmi Abdüşkür Hacım. Şu Alindin keldi o adam hazır hesaplamış Frankfurt'a kelib ketishi deganlikda 260 kilometrede kelib ketib shu namoyishimizga destek bo'lib bizlar tang turyapti. O'ziga ait kesalchan bir akimiz var. Maşallah. Allah. Şu akimizga bir beray, şu akimiz bir hamda. Tamam. O'zini bir nima bo'lsa o'zi bir deb baqsin hamda. Ma'qul qarindoshim. Ma'qul, rahmat. Ma'qul, sizga bir rahmat. Ziyoratimizni qabul qilganligingiz uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Hajimko. Assalomu alaykum. Qanday akam o'zingiz yaxshimi? Va alaykum assalom. Yaxshi Hajimko. Qandayraq o'zingiz? Namoyishda harmay charchimay turyapsiz. Alhamdulillah ishlar yaxshi akam. Kelib ketib bormaysiz.
Allah da Ali güllendirip Can'ın etsin. Sizin siz Jirak'tan kilovatıdı. Gerçi keselçen bolsa mu bu iş kaçan ağrılmadı. Sepimizden deydi o. Heli Jirak'tan kilovatipsiz. Vay Allah ukam razı olsun hazır deydi. erkek kırgınçılık bulavatkan tursa bu vaqtida çoğun küçük qeri yosh demay hammamizga farz ayin tursa hani mandatın deb milletim bo'lmasa xalqimiz bo'lmasa bizniki hayotimizning nima ahamiyati men nimaga salomatligimni asrayman shu xalqimiz bo'lganda biz bo'lamiz emasmi Biz shuning uchun ma qarindoshlarimiz yosh yigitlarimiz bu faoliyatni boshlab ekan shu Turkiyadagi qarindoshlarimizga ovoz qo'shibdi shuning bilan buningdan ta'sirlanib men bu faoliyatning ustida kuchimni yetishtiryapman andalaqi ma Xitoy bizni hozircha million adamimizni o'ltiryapti andan keyin yana dunyoga uyg'urlarga baxt yaratyapmiz deb mandaq saxtipazlik qilyapti emasmi unda ahvol ostida bu noali nejis Xitoylarning haqiqiy mohiyatini içip dunyoga haqiqiy artubashirisini ko'rsatish hozir biz uchun dunyo eng muhim bir kurash bo'lib qoldi cho'pkam bunda ahvolasi qanday uyda o'tirmiz mang'alig'idek maqdirimiz bo'lsa mang'imiz o'milaydigan maqdirimiz bo'lsa o'milaymiz bugungi kunda Allah razı olsun. tirishchanlik ko'rsatganda Allah andın dunyoning vaziyatini bizga foydali qilib berdi Allah o'z fazliga olsin Albatta. Albatta hamda bu her bir hanla muşda bir roydun ügünüşke erziydi. Mana bizga Xitoy elchixonasining orlig'i 25-30 kilometr keladi. Texe chiqib bo'lolmayapmiz. Bir şekilde izlenyapmiz ama 8 adamdan uçuq dedi, onu dedi, bunu dedi. Biraz bir çeklimelerning nimasi anandan keyin kesellik avval deb üzümüz banaz deb bir şekilde her bir anlıga o'xshash bir fidokorliklar o'tirg'i chiqolmayapmiz. Biz her bir anlık aldida biz biraz xijil İnşallah qarindoshlarimiz to'g'ri tushunib g'ayrat qo'shib chiqib qolar endi bizmi balla 5 odam bilan boshlabdik ukam qaysi kun sanab baksak 50 dan ishib ketibdi odamlar anandan keyin chet ellik do'stlarimizmi qatnashib mana hozir mana girman bola so'zlayotdi mana 2 soat bo'ldi shunda butun yuragi bilan so'zlayotdi 3 girman do'stimiz mana hozir izchil holda 15 kundan yog'i bizdan birlik turyotdi yillik dam idishini ep turib shuni qatnashyotdi endi bu bir tushuncha masalasi endi qarindoshlarimizning bir tushunchasi cho'nqurlashib inshaalloh alloh taolo shu saplarga qata endi mayli konsulning oldida bo'lsin mayli boshqa yerlarda bo'lsin ish qilib qayerda bo'lsin qanday imkoniyat bo'lsa shu Xitoyga qarshi tura oladiganlik bir imkoniyatni qo'llansak hammasi inqilob deb qaraymiz endi inshaalloh to'g'ri qandaqdir o shaklda qandaqdir mayli nima bo'ladi siz degandek Xitoy elchixonasining oldi bo'lsin mayli Volkswagenning oldi bo'lsin nerede olsa Xitoyga qarshi shaklda bir sap tuzib maydonga chiqa olishimizning o'zi bek muhim bo'lib qoldi. İnsanlarning uyda buruqtin bo'lib ish qilib turganlikdan ro'y zarbiga uchirib o'zini nobud qilayotganlikdan maydonga chiqib turib bir harakat qilish orqali o'zining ro'yi altini saqlab qilish bir ish qilyapman deb o'ziga tasalli tepishga asos bo'ldi ekan deb qarayman hojimka. Siz shu. Yaman bak to'g'ri ama bo'libmi bizim lager şahitlerimiz aşağıdaki kız ayol qarindoshlarimiz bo'lgan dafsandichilikni anglatgandek rost gapni qilganda biz uxlayolmadik faqat uxlayolmadik nervlarimiz shishib holimiz bak nacharlashib ketdi shu vaqtning ustida Elijon qarindoshimiz shunday bir ish tashkil etdik degan o kasal peslarni ko'zimiz ko'rolmaydi bak yaxshi deb shu konsulning oldiga kelib oilam nerede anam qani dadam qani hey terrorist Xi Jinping hey qonxo'r Xi Jinping deb shu qattiq vaqirab faşist komünist deb baqirgandan keyin bu bizga bir rahatlik tuyuldi vücudumuz bir ig'irlik yukdan qutulgandek uni bir tabodiq chiqqandek qildi endi Janobi Alloh bugun shu inqilob fursatini bizga beribdi shundan unumli foydalana olsak ata buningdan kattasini berdi endi ba'zi odamlar o'zicha buni ko'zga ilmaydi shu inqiloblarni ko'zga ilmaydi yo'g'on inqilobni qilaman deb uningga yo'g'on inqilobni Alloh beramdi bermamdi uni Alloh biladi ammo bugun bizning topinimizdan shamol o'tib turdi bugun nimani berdi shu inqilobni berdi shuni qamlashtirib hududiga yetkazib savobini Allohdan tilab qilsak cho'qim buningdan kattasini berdi dunyoning vaziyatini bizning kurash va ixlosimiz o'zgartirdi ukam albatta aka nayt yaxshi bo'ldi va vaqt munosabati bilan men sizdan ko'p vaqtingizni olmay charchitib etmay
Allah güç kuvvet versin deymi aka. Ahırda körürmenlerimiz deydiğen bir yürek sözünüz olsa şunu ahırlaştırıp ütey programını. Başka körülmelerimizge başka sözümüz yok. Bir narsa bizden kılıvatkan inqilabımız ibadet hüküm. Allah periz kılganken en katı ibadet. Endi Evet. bu ibadetin ahkamı nima deganda inqilobga qatnashgan har qanday bir do'stimizni, qarindishimizni bilishimiz kerak. Bu birinchi. Ikkinchi, inqilobni Allohning roziligi uchun qilishimiz kerak. Mushunda qilganda biz cho'qim g'alaba qilamiz. Anda qilmay dunyoning manfaati uchun, shuhrat uchun A tashkilot qilibdikan, ma tashkilotga qatnashmayman deb manda qilsak, u dunyoda savobga erishamaymiz, bu dunyoda savobga erishamaymiz. Haqiqiy Evet. savobga erishishimizda ekanmiz, buni bir ibodat deb bilishimiz, inqilob ustiga hamma tashkilotlarni yaxshi ko'rishimiz, hamma inqilobchilarni qarindishimiz deb bilishimiz kerak. Shu vaqtda cho'qim bizga g'alaba, bizga quchoq ochdi. To'g'ri aka. Rahmat. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bo'ldi, Allah undan derim, inshaalloh versin. ko'rishimiz mumkin. Allohga emanet. Ma'qul. Allah'a emanet olun aka. Selamun aleyküm qarindoshlarım. Ziyoratimiz oxirlashdi. Naq maydondan Alijon va Abdushkur hojim akamizni ziyorat qilgan bo'ldim qarindoshlarım. Hamda mana tunji qitimliq naq maydon ziyoratimiz bo'lgan bo'lg'achqa vaqtida qilolmadik bir. Ikkinchisi anandan keyin ba'zi bir gap so'zlarda savalliklar bo'lishi mumkin. Mendan o'tgan. Onun uchun uning to'g'ri yerini anglashinglarni umid qilaman. Anandagi oxirgi deydiganim men adadan boshlab Alloh xolsa vaqtimiz va kuchimizni yetishicha dunyoning har yerida namoyish qilayotgan va o'zimizning mushu Sharq Turkistonga aloqador siyosiy vaziyatimizga aloqador bo'lgan muhim nuqtalarda qarindoshlarimizning fikrini elishga, ularni shu kanalimga kirib, shu yerda suhbatlashishga tirishchilik ko'rsataman. İnşallah buni har biringning ko'rurman qarindoshlarimning qo'llab berishini, taqib qo'yishini, kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsa a'zo bo'lishini umid qilaman. Hammanglarni Janob Allohga topshirib, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.